bank hech qachon yutqizmaydi banklarni agar jismoniy shaxslar tomonlama ko'rib chiqadigan bo'lsak u yerda ikki xil xizmatlari bor bu kredit va depozit depozit bu sizdan pulni olib turib qanchadir foizini sizga to'lab berish kredit bu sizga pulni berib turib sizdan foizini chiqarish bank hech qachon yutqizmaydi chunki bank u yerda o'rtakashlik qiladi u arzonroqdan sizdan pulni oladida Dağam, va qimmatroqqa <laughs> u pulni sotadi lekin foiz stavkasi ikkala tomonlama ko'rganda ham inflyatsiya va o'z daromadini o'z sof foydasini hisobga olib qo'ygan bo'ladi shuning uchun shuning uchun o'rtacha depozitlar yigirma to'rt yigirma uch foiz bo'lsa kreditlar yigirma sakkiz o'ttiz foizni tashkil qiladi bank hech qachon yutqizmaydi banklarni agar jismoniy shaxslar tomonlama ko'rib chiqadigan bo'lsak u yerda ikki xil xizmatlari bor bu kredit va depozit depozit bu sizdan pulni olib turib qanchadir foizini sizga to'lab berish kredit bu sizga pulni berib